Xabar berib borayotganimizdek, karantin davrida koronavirus infeksiyasi tarqalishiga qarshi chora-tadbirlarni amalga oshirish doirasida turli vazirlik va tashkilotlar tomonidan Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi huzurida tashkil etilgan shtabda brifinglar o'tkazib kelmoqda. Ayni daqiqalarda Vazirlar Mahkamasi huzuridagi sanitariya epidemiologiya nazorati davlat inspeksiyasi boshlig'i, respublika bosh davlat sanitariya inspektori Nurmat Atabekov ishtirokidagi brifingni to'g'ridan-to'g'ri efir orqali e'tiboringizga havola qilamiz. Merhaba. Assalomu alaykum. Hurmatli yurtdoshlar. Koronavirus infeksiyasi bo'yicha dunyo hamjamiyatida vaziyat murakkabligicha turibdi. Shu bois bo'lsa kerak, sizlardan kelib tushayotgan savollar ancha ko'p. Ruxsatingiz bilan ko'tarilgan savollarga javob berishga harakat qilaman, zero bu javoblar aynan shu kabi savollari bo'lgan boshqa odamlarga ham javob bo'ladigan umiddamiz. Birinchi savol: onkologik kasallikka chalingan bemorlar, ayniqsa ximioterapiya, nur terapiya olayotganlar karantin paytida nima qilsin? Ayniqsa dori-darmonlarni xarid qilish uchun ularning harakati cheklangan bo'lsa, qanday yo'l tutish kerak? Demak, men bevosita bu savolga javob berishdan avval Respublika onkologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi ma'muriyati bilan gaplashdim. Ularni bergan axborotiga ko'ra, respublikaning barcha viloyatlaridagi Respublika onkologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi filiallari hozirgi kunda to'liq faoliyat ko'rsatyapti. Ximioterapiya uchun kerak bo'ladigan dorilar yetarli miqdorda mavjud. Mabodo bemor uchun nur terapiyasi kerak bo'ladigan bo'lsa va ushbu imkoniyat siz yashab turgan viloyatda yo'q bo'ladigan bo'lsa, u holda siz joylardagi onkologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazining filialiga murojaat qilishingiz kerak. Ular bergan ma'lumotga ko'ra, nur terapiyasini oluvchilar uchun nafaqat Toshkent shahriga, balki qo'shni viloyatlarga yuborish bo'yicha alohida grafik mavjud ekan. Keyingisi, koronavirus kasalligiga chalinganlarni viloyatlar kesimida aytib bersa bo'lmaydimi? Ba'zi fuqarolarimiz bizda kasallik chiqmadi deb bamayli xotir ko'chalarda kezib yurishibdi. Mani qo'limda kechagi kun holatiga, 30-mart holatiga statistik ma'lumotlar turibdi. Men bu ma'lumotlarni sizni e'tiboringizga yetkazaman. Hozirgi paytda Toshkent shahrida 87 nafar, Farg'ona viloyatida 25 nafar, Namangan viloyatida 10 nafar, Andijon va Buxoro viloyatlarida 8 nafardan, Qashqadaryo va Xorazm viloyatlarida 1 nafardan koronavirus infeksiyasiga chalingan bemorlar davolash muolajalarini olyapti. Toshkent shahrida joylashgan bemorlarni bir qismi, ya'ni 52 nafari bu virusologiya ilmiy tekshirish institutida, 30 nafari esa epidemiologiya, mikrobiologiya va yuqumli kasalliklar ilmiy tekshirish instituti klinikasida davolanishyapti. Demak, mazkur viloyatlar mana shu institutlarda davolanayotgan bemorlarning barchasi har xil viloyatlardan kelgan. Qariyb barcha viloyatlardan kelgan bemorlar bor. Keyingi savol: koronavirus kasalligini profilaktikasi bo'yicha tinimsiz eshityapmiz. Bu borada nafaqat tibbiyot xodimlari, balki jurnalistlar, san'atkorlar, o'qituvchilar, qo'yingki, ko'pchilik gapiryapti. Aholimiz esa baribir doka niqob taqish tartiblarini buzayapti. Shunday tartib buzuvchilarni, oqibatda kasallikka chalinganlarni va shifoxonada yotganlargacha televizorda ko'rsatsa bo'lmaydi.
Ben nazarımda o'sha doka niqob taqish qoidalarini buzganlar ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 54-moddasiga muvofiq javobgarlikka tortilganlar haqida O'zbekistondagi ko'pchilik ommaviy axborot vositalarida ma'lumotlar berilib turibdi. Hatto ularni bevosita televideniyada ko'rsatyapti. Endi bemorlarga keladigan bo'lsak, bemorlar bular dard bilan olishib yotishibdi. Shunday ekan, ularni bu holatda ko'rsatishdan hech qanaqa nazarimizda mantiq yo'q. Eng asosiysi shunday jiddiy oqibatlarga olib kelishi mumkinligini biz hammamiz eshitdik. Keyingisi karantin amal qilayotgan joyga yangi olib kelingan odamlarni kiritaversak, karantin muddati bir-biriga qo'shilib, ular u muddat cho'zilib ketmaydimi? O'zbekiston Respublikasida qo'llanilayotgan amaliyotga muvofiq karantin muddati bir guruh aholi deylik charter reysda olib kelingan bo'lsa, ular uchun bir kunda belgilanadi, bir kunda yakunlanadi. Demak, karantinda turganlarning orasiga yangi odamlar qo'shilmaydi. Bu karantin talablarini buzganlikka yotadi. Shunday ekan, hech qanaqa karantin cho'zilib ketishiga yo'l qo'yilmaydi. Uyushgan holda olib kelingan aholi birgalikda karantin muddatini o'tib, salomatligiga kafolat hosil qilgandan keyin birgalikda ularga javob beriladi. Keyingisi ведётся ли у нас статистика, сколько тестов проводится в день и сколько выявляют? Ну, давайте скажем так. До сегодняшнего дня у нас проведено тестирование на коронавирус более 22 150 раз. Значит, только за последние сутки было проведено 3713 анализов на коронавирус. И в 6 случаях получен положительный результат. Следующий вопрос тоже на русском языке. Человек прилетел из Беларуси уже месяц назад. Но контрольные органы спохватились только через месяц, через участкового выписали предписание на карантин, хотя все это время прибывший был на воле. У нововыявленного карантинщика тяжелобольной отец, за которым нужен уход, ездит за лекарствами. Как быть в таком случае, когда покидать дом нельзя, а даже если бы не поместили на карантин, движение гражданского транспорта отменили? Но если такой случай, что человек приехал месяц назад и определили карантин только сегодня или недавно, это неправильно. Потому что карантин накладывается таким образом. Значит, если человек приехал из эпидемически неблагополучных регионов, с момента приезда на 14 дней. Если он был в контакте с больным коронавирусной инфекцией, с момента установления контакта на 14 дней. Спустя месяц в карантин поместить нельзя. Поэтому в обоих случаях срок карантина составляет 14 дней. Следующий вопрос. Минздрав может давать более подробную информацию, как бы с разбивкой по возрастам, хотя бы по тяжести течения, чтобы вот примерно понимать ситуацию и, если возможно, пути заражения в процентном соотношении, если, конечно, такая информация доступна и соответствует этике. На сегодняшний день агентством санитарно-эпидемиологического благополучия Минздрава проводится тщательный анализ заболеваемости с разбивкой по возрастам, по путям передачи инфекции. Данные информации систематически обновляются, и в результате эпидемиологического расследования делаются соответствующие выводы. Есть такие факты, что от одного источника инфекции по цепочке заразился более 17 человек.
Значит, среди заболевших есть и такие пациенты, и есть дети тоже. В отношении заболеваемости по регионам такая информация доступная, и мы всегда можем этим информацией делиться. Следующий вопрос. Кейнги савол. Иштимаи тармохларда андиджонлик табиб ва кимиогарлар коронавирусни даволаш мумкин бўлган дори ихтиро қилишгани ҳақида хабарлар тарқатилади. Bu kançalık hakikat. Mas'ullar u bilan ular bilan uchrashib gaplashdimi? Endi biz siz bilan aniq bilishimiz kerak. Koronavirus kafsalligi bu maxsus davolash talab qilinadigan kasallik. Lekin bitta narsa bizni hammamizni ajablantiradiki, bunday paytlarda tabiblar ko'payib ketadi. Menimcha tabiblar ham o'zini ishini qilgani ma'qul. Negaki bu kasallik uy sharoitida yoki masa tibbiyot xodimini nazoratsiz davolansa qanday asoratga olib kelishini hammamiz anglab yetishimiz kerak bo'ladi. Nimagadir aksariyat tabiblar Ibn Sino bobomizni tilga olib, Ibn Sino bobomiz qo'llagan degan fikrlarni olg'a surayapti. Ibn Sino bobomiz bundan qariyb 1000 yil avval yashaganlar. U paytda kasallik qo'zg'atuvchilari viruslar, bakteriyalar yoki masalan oddiy jonivorlar ekanligi haqida hali tasavvur ham shakllanmagandi. Shuning uchun har bitta narsani samarasini bilmasdan turib tavsiya qilish maqsadga muvofiq bo'lmaydi. Shuning uchun bu kasallikka chalinganlarning barchasi maxsus shifoxonalarda davolanish kerak va buning uchun yuqumli kasalliklar shifokorlari pulmonologlar, reanimatologlar, yoki bo'lmasa pediatrlar, terapevtlar jalb qilinishi kerak bo'ladi. Koronavirus kasalligi bilan kasallangan bemorlarni davolayotgan tibbiyot xodimlariga kasallik yuqib qolish ehtimoli qanday? U yerga borib ishlashni xohlayotgan tibbiyot xodimlari xavf borligini bilishadimi? Koronavirus kasalligi shifoxona sharoitida yuqishi mumkin bo'lgan kasallik. Ko'p davlatlarda mazkur kasallikni shifoxona sharoitida yuqqanligini tasdiqlovchi holatlar bor. Demak, unday joyda ishlamoqchi bo'lgan tibbiyot xodimlar va ishlayotgan tibbiyot xodimlar har biri o'zini shu kasallikdan himoya qilishga erishishlari shart. Qachonki o'sha dezinfeksion va epidemiyaga qarshi shifoxona ichidagi talablarni barchasi bajarilsa, shifoxona ichidagi infeksion nazorat komissiyasi jiddiy ishlaydigan bo'lsa, u holda bu kabi kasallanishlar oldi olinadi. Lekin har bitta ishlovchi xodimni aytaylik, kasallanish ehtimoli doim saqlanib turadi. Yangi tashkil etilayotgan koronavirus shifoxonalariga qanday ixtisoslikka ega bo'lgan shifokorlar taklif etilayapti? Endi yangi tashkil etilayotgan shifoxonalar, demak, bir guruhda kelgan mutaxassislar uchun kamida 14 kun davomida faoliyat yuritish kerak bo'lgan muassasalar. Shunday ekan, bu kabi muassasalarga kimlar jalb qilinyapti? Asosan yuqumli kasalliklar shifokorlari, virusologlar, epidemiologlar, reanimatologlar, pulmonologlar, pediatrlar. Deylik, o'sha karantin paytida kimgadir tug'ruq borasida yordam kerak bo'lib qolar. Kimgadir bironta bir jarrohlik amaliyoti kerak bo'lib qoladigan bo'lsa, u holatda boshqa soha mutaxassislari ham bu kabi muassasalarga jalb qilinishi mumkin. Shuning uchun biz u yerdagi karantinda turgan odamlarni tibbiy xizmatni barcha turlariga bo'lgan ehtiyojini qondirishimiz kerak bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Innovatsion sog'liqni saqlash milliy palatasi yangi tashkil etilayotgan koronavirus shifoxonalariga ishlagani bormoqchi bo'lganlarni ro'yxatini shakllantiryapti deb eshitdim. Hatto ish haqi miqdori, murojaat uchun telefon raqamlari tarqatilgandi.
Endi esa Sağlıqni saqlash vazirligining o'zi bu ro'yxatni shakllantiradi deyishyapti. Qaysi bittasi to'g'ri? Haqiqatan mazkur palata bevosita shu ro'yxatni shakllantirayotganlik to'g'risidagi ma'lumotga e'longa meni ham ko'zim tushdi. Demak, ular shakllantirgan ro'yxatni ko'rib chiqish uchun Sağlıq saqlash vazirligiga taqdim etishgan. Demak siz har birtangiz yashab turgan hududingizdagi deylik Qoraqalpog'iston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligiga viloyatlar va Toshkent shahar Sog'liqni saqlash boshqarmalariga ishtiyoqingiz bo'lsa shu kabi joylarga borib ishlash murojaat qilishingiz kerak bo'ladi. Ular ro'yxatni shakllantirib Sog'liqni saqlash vazirligini alohida boshqarmasiga taqdim etiladi va ushbu boshqarma borib ishlaydigan shaxslarning ro'yxatini ularni 14 kundan keyin almashtiradigan ikkinchi bir brigada tibbiyot xodimlari ro'yxatini shakllantiradi. Keyingi savol koronavirusni davolashda O'zbekiston Respublikasini alohida o'ziga xos davolash standarti yoki usuli bormi? Agar bo'lsa, nechog'lik samara beryapti? Bu borada O'zbekiston Respublikasida alohida davolash usuli yo standarti mavjud emas. Bunday holatlarda biz dunyoning ilg'or tajribalariga suyangan holda ish qilamiz. Albatta, har bir qadamda Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining tavsiyalari, takliflari inobatga olinadi. Deylik, mana shu jarayonni televizorda ham ko'zda ko'ryapsiz. Hatto o'sha virusologiya ilmiy tekshirish instituti bilan boshqa ilmiy amaliy tibbiyot muassasalari o'rtasida tele tibbiyot aloqasi yo'lga qo'yilgan. Demak, har birta holatda ular shu bemorlar haqida shu soha mutaxassislari bo'yicha mutaxassislarini fikrlarini olishi mumkin. Deylik, pulmonologiya sohasida maslahat kerak bo'ladigan bo'lsa, u holda fiziatriya va pulmonologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazini. Qaysidir bemorda onkologik jarayon bor bo'ladigan bo'lsa, onkologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazini tele muloqot orqali fikrlarini olish mumkin bo'ladi. Keyingi savol. O'zbekiston Respublikasida avvallari ham bu kabi karantinlar joriy qilinganmi? Agar joriy qilingan bo'lsa qachon? Ha, O'zbekiston Respublikasida bu kabi karantin joriy qilingan. Bu sobiq ittifoq davrida 1966-yilda Qoraqalpog'iston Respublikasida vabo kasalligi tarqagan. Aynan mana shu paytda O'zbekiston tibbiyoti juda ko'p nufuzli O'zbekiston tibbiyotini darg'alari, olimlar, akademiklar juda katta samarali ish olib borganki, kasallik Qoraqalpog'iston Respublikasining o'zida jilovlangan va uni butun respublika bo'yicha tarqalib ketishiga yo'l qo'yilmagan. Bu haqiqatan ham O'zbekistonning bir salmoqli yutuqlaridan bittasi. Mutaxassislar bolalarda kasallik kam uchraydi deyishyapti. Lekin ijtimoiy tarmoqlarda Italiya davlatida kasalxonalarni birida qiynalib nafas olib yotgan qiz bolani ko'rsatishdi. Bu nechog'lik to'g'ri? Agar bolalarda kasallik uchramasa, bu ataylab qilingan yo uyushtirilgan videomi? Bolalar koronavirus kasalligi bilan kasallanishi mumkin. Buni hech kim inkor qila olmayapti. Demak, bir narsaga e'tibor qaratishimiz kerakki, O'zbekistonda qayd etilgan bemorlarning orasida ham bolalar bor. Endi ba'zi bir davlatlarda faqat katta odamlar kasallanganlarni ko'ryapmiz. Deylik, Yevropaning ko'pgina davlatlarida kasallik aksariyat holda kattalar orasida qayd etilyapti va kasallanganlarning ham ko'pchilik qismi kattalar. Og'ir asoratlar va o'lim bilan yakunlayotgan holatlar ham kattalar orasida. Birinchidan, bu davlatlarda aholining o'zi yosh jihatdan katta.
Ularda umumi aholi soni orasida bollarning ulushi kam. Bundan tashqari bollarda bu kasallik bo'lishi mumkin. Adabiyotlarda yozilishicha faqat 6%gacha bo'lgan holatlarda kasallik bolalarda og'ir kechishi mumkin ekan. Boshqa paytlarda kasallik yengil kechadi. Va aytaylik, o'sha yengil nafas yetishmovchilik, tana haroratining ko'tarilishi, yo'tal klinik belgilari jiddiy asoratlarga olib kelmaydi. Yana bitta savol. Vopros na ruskim yazike. Mozhno li peredat nakhodyashimsya v karantine odezhdu ili kakie-nibud lichnye veshchi? Если да, то как правильно это делать? Значит, хочу отметить одно. Карантин для того и карантин. Туда ни в коей мере нельзя завозить абсолютно ничего, и вывозить тоже нельзя ничего. Потому что карантин соблюдается в целях локализации, если есть таковой, и ликвидации очага. И за всеми этими пациентами во время карантина ведутся наблюдения. Если извне что-то будет поступать, тогда смысла не остается. Вот этот, как бы, наши ответы. Хурматлы орталар, бізге келіп түшкен сауалларға жауаплар шулардан ибарат. Яна бір бар етібарыңларына химая васталарға ciddi karatışınlarını haklardık. Bana günü keçen ammavi akbarat vasıtaları da aitilişçe, Avrupa'da koronavirüs infeksiyası öte mürekkep bulup duruşuna karamastan, Çekiye devleti de akalını 100% dakika nikaplardan faydalanışına erişkenliği için kesellik kursatkışı 80%'ge kemegenliğini takitleşe yaptı. Demek biz kesellikini yuquş yolunu aldığını alışımız gerek. Her birimiz ihtiyatımızı kılışımız gerek. Aks halde vaziyet çigalleşe degen bulsa onda ipetlerde anca muammalarga duş gelişimiz mümkün bulur. Yetibarınlar için rahmet.